Gidropress. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul bular? Qaysi? Bular kanal YouTube'ga qo'yamiz. YouTube'ga qo'yamiz. Nechi puldan deyapsiz, aka? 14 dan deyapmiz. 14 dan? Ha. Bozor nimadan dedi? Реальный savdosi. Kreditga ham chiqadi. 13,5. Kreditga shu nechi pul bo'lsa chiqadi kredit qilib? Ikkilamchi. Ikkilamchi 15 ga chiqadi-da bu. 15 ga? Qayerga o'tib bermaysizmi, akajon? Kuniga 1 milliondan. Ha, u qoplamaydi-ku, aka u. Qoplamaydi. Bu borib tozalab turadi. Mana bugun Qamashi Pionerka bozorida ho'kizchalar, mana qor yog'yapti, ho'kizchalar kirgan. Laykni bosinglar, ko'tlar. Toshkent aka. Ha, qarajan, nima deysan, jan? Laykni bosinglar, ko'tlar. Aka, buni YouTube kanaliga joylaymiz. Joylang. Ruslan Sharipov deb yozsangiz chiqib keladi, aka. Mana 13,5 dan bo'lsa berar ekan bular. Yana savdo.